Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz muxlislar, подписчик lar, yurtdoshlar, vatandoshlar. Xorazm область Xazarasp rayonining tovuq bozorindamiz. Tovuqlarni съёмка qilib, baholarni, yangi yilgi baholarni sizlarga aytib o'tamiz, hurmatli do'stlar. Yana bu qara shahzoda degan tovuqlaringiz, xo'rozlaringiz nechadan ekan bular? 300 deb turibman, 280 beramiz. 280 dan beradi ekanlar, hurmatli do'stlar. Yana qara shahzoda, bu zotli xo'roz bo'ladi bu. Qimmat yuradi, lekin hali 280 ga beraman deb turibdilar, yomon emas. Yana bu indokungiz necha so'm ekan? 600 deb turibman, 550 ga beraman. 600 deb turibdilar, 550 ga beradi ekanlar. O'rdaklarni aytib berasizmi? 100 so'mdan. O'rdaklar 100 so'mdan, hurmat. Ikkisi 150. Ikkisi 150 dan kelishib, arzon ekan qali. Ya bu xo'rozlar 250 dan. Yana bu chiroyli xo'roz yana 250 so'm ekan, hurmatli do'stlar. Yana ko'raverasizlar. Xazarasp parranda bozori. 50 dan ham bor. Ebeda yana 50, 100 so'm, 200 so'm, 150. Hurmatli do'stlar, 50 so'mdan tutib 200 so'mgacha bor ekan. Yana ham kelishib ham beradi ekanlar uni ustuna yana. Hava. Qo'yanlar aytib berasizmi? Qo'yanlar 150, 60 so'm. 150, 60 so'mdan 150 so'mgacha qo'yanlar bor ekan, hurmatli do'stlar. Ballarni 50 dan beramiz. 50 dan ham beradi ekanlar ana. Uni ham kelishib beradi ekanlar yine. Ajoyib qo'yanlarga qarang, aka. Zo'r ekan. Yine. Bugun Xazaraspda ya geç keldikmi ish qilib, unchalik yo'q ne. Odamlar ketib bo'ldi. Odamlar ketib bo'libdi, hurmatli do'stlar. Men sal kechroq keldim. Yana, bu xo'rozning qo'shroq xo'roz ekan. Voy, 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 voy. 150 ga beraman dedingizmi buni? Yo'q, buni 250 ga. Ha, 250 ekan bu. Yana bu qara shahzoda yana. Qara shahzoda so'rab yuradilar mendan. 4 yil, 4 yil yigitlari. Xo'roz ovozlari, hurmatli do'stlar, yana qara shahzoda sizlarga kerak bo'lsa, kelib olib ketaverasizlar. Buni bir 250 ga berar axir. Buni 250 ular. Ana 250 ekan, hurmatli do'stlar. Yana ham ustunda kelishiladi dedi. Bundan ortiq bo'lmasa kerak. Hurmatli vatandoshlar, musofirda yurgan yurtdoshlar, hammalaringizni kirib kelayotgan 2026-yil yangi yil bayramlari bilan chin yurakdan tabriklayman. Muvaffaqiyatli ishlaringizga sog' omon, Xudo xolasa, shu yili to'lib toshib, bola chaqangiz oldida kelish nasib bo'lsin hammangizga. Rahmat, salomat bo'ling. Telefon nomerini ham yozib oling. Ko'rishganda ko'rishguncha. Telefon nomeringiz nima? Hava 94 dan. Yana hozir yaningizda o'zingiz ayting. 94 dan 115 02 30. Qaytaring. 94 dan 115 02 30. Ana hurmatli do'stlar, shu odam bilan aloqa qilib, qo'yan kerakmi, индюк kerakmi, o'rdak, tovuq, xo'roz, yana unchikina zotlar tovuq, xo'rozlar yana amdog'li qara shahzoda. Har qaysi bir 6-7 kilo chiqadi buni. 4 kilo, 4,5 kilo. 4,5 kilo, 5 kilo chiqadi ekan ana hurmatli do'stlar. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Ko'rishganda ko'rishguncha.